وانت كل رنات السمر، انت حلال الا حرام الا اجمل ذنوب الحلال، انت ملذات السهر، ريحانة القلب الخضر، انت موسيقى ترسم الضحك. Uchta insonga tekinga o'rnatib beramiz. Endi Avtodoktorda глушитель xizmati ham bor. Tabriklab qo'yaverasizlar. Bilasizlar, Nexia 2, Nexia 1larda ko'pincha orqa глушитель i chirib ketaveradi. 3 yil garantiyasi bilan biza buni переделка qilib beramiz. Umuman глушитель ni unutaverasizlar. И Andijondan chiqayotgan глушитель запчасть do'konimizda ham bor, bilasizlar. 1 yil garantiya beriladi. Buni ham qo'yib beraveramiz. Videoni boshida ko'rganinglarda mana спортивный глушитель. Buni ham установка qilib beramiz. Videoni boshidagi olov chiqadi. Narxi qiziq bo'lsa, kommentariyaga narx deb yozib qo'ying. Ustaki, Nexia 2, Nexia bor, глушитель chirib ketgan insonlarga глушитель tekinga qo'yib beriladi. Nechta qo'yib beramiz? 3 yil garantiyali глушитель imizni 3 ta insonga tekinga o'rnatib beramiz. Bu kommentariyaga любой so'z yozib qo'ying, Nexia deb yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. 3 kundan keyin прямой efirda aniqlab olamiz, chaqirib, faqat chirib ketgan bo'lishi kerak. Tekinga qo'yamiz, foydalanib olinglar. Murojaat uchun nomerlarni qoldirib qo'yaman.